Ot, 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 ot. I, anavi Hasan Husanlarni qara. Yomon bir-biriga o'xshaydi. Ha, umuman ajratib bo'lmaydi. Hech qanaqa, umuman o'xshamaymiz. To'g'rimi, Husan? Ha, to'g'ri. Men sal chiroyliroqman. Men o'zimga o'xshayman. Egizaklar bunaqa gaplarni eshitaverib o'rganib ketgan bo'ladi. Lekin har doim ham seni kimgadir o'xshatishlari yoqavermas ekan. Aka, qarang, menga 8 ta manti, osh, 10 ta shashlik, qozon qovoq, norin, ko'za sho'rva, mastava, qaynatma sho'rva, lag'mon bilan keyin salat berasiz, xo'p? Uy, namuncha, Hasan, mehmon keladimi? Yo'q, bitta o'zimga. Tezroq olib keling. Aha, xo'p. Ko'proq ovqat yesam semirib ketaman, keyin umuman bir-birimizga o'xshamay qolamiz. Ha, mayli, bir maza qilar ekanmiz-da. Hi, san yemaysan, san endi dieta qilishing kerak. Uf, Hasan, tezroq bo'l, men kiyimingni kiy, ketdik. Bugundan boshlab men sen bilan bir xil kiyinmoqchi emasman. Tushundingmi? Качок bo'lsam, umuman bir-birimizga o'xshamay qolamiz. San hozir xurrak yotib uxlab yotgan bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Aka, soch kalga oling. I, nima, Hasan, tinchlikmi? Ko'p gapirmay oling. Xo'p, xo'p. E, ana bo'larkan-u, endi Husan bilan 100% boshqa odammiz. Mayli, boya Husan ham kalga oldirib ketibdi. Aha.